Assalomu alaykum, azizlar, kanalimizga yana bir bor xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun ikkita tovuqni marinovka qilamiz. Bizga kerak bo'lgan masalliqlar, birinchi eslatib o'taman: chesnok, zira, kashnuch, piyoz, bolgarsi, qizil, ko'k va ukrop kerak bo'ladi, tuz kerak bo'ladi. Biz o'zimiz naturalni preparat tayyorlaymiz. Bizga ko'chada preparatlar kerak emas, juda ham mazali bo'ladi. Bularni hammasini mesorovkadan chiqaramiz, ketchuplarni qo'yamiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, qanaqa qilib tayyorlashni ko'rsatib boramiz. Sizlar yoqadi degan umiddaman. Biz mesorovkadan mana chiroyli qilib chiqaryapmiz. Hammasini mesorovkadan chiqarib olamiz. Mana tayyor chiqarib oldik. Bunga ziralarni ham qo'lamiz, solamiz, zirani qo'shamiz. 2 qoshiqda zira, 2 tovuq marinovka qilyapmiz biz. Kashni 3, 2 qoshiq. Ketchup qo'yamiz. Uqsuz qo'yamiz. Bularni qo'yib, aralashtiramiz, chiroyli qilib. Laza yesinglardan chiqmasin. Laza ham juda ham zo'r maza beradi taomga. Tovug'imizga yaxshilab aralashtiramiz. Mana biz preparavamiz tayyor, juda ham zo'r oladi. O'zingizlarga qilsanglar, tayyorlab ko'rishlar tavsiya qilgan bo'lardim. Mana tuz ham solamiz. Tovuqni o'ziga yana addeni tuz qo'shamiz, preparavaga addeni tuz qo'shamiz. Video davomida ko'rib tursanglar aytib o'taman. Mana tovuqlarimizni tayyorlab olamiz. Endi to'g'ri chopqi kerak bo'ladi bizga. Kerak emas joyini olib boramiz. Birinchidan yaxshilab yorsanglar, ichida yonaqa ikkita yomon narsasi bo'ladi. Shuni olib tashlaysizlar. Chiroyli qilib qo'yanini marinovka qilsanglar, tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazali bo'ladigan tovuq. Mayovkalarga chiqqanda musofirlarga juda ham qulay bo'lib, xuddi shunaqa to'rg'ab olasizlar. Mana tayyor, biz to'rg'ab oldik, videoda ko'p qo'ymadik, uzun bo'lib ketyapti deb bir ikkita jalb tushgan uchun tayyor qilib mana to'rg'ab qo'yishga uzatyapmiz. Tayyorlagan preparavani solamiz. Bunga ozgina qatiq ham quyib yuborish kerak azizlar. Mana boyagi tuzni solyapmiz. Mana qatig'imizni qo'yamiz. Mana aralashtirib tayyor qilib qo'ydik. Buni endi biz cho'x tayyorlab kelgunimizcha 20 minutga xaladelnikka qo'yib turamiz. Bo'lmasa tashqarida 20 minut ustini yopib qo'ysanglar ham turaveradi. Mana biz ko'raga ko'mirni soldik, tayyorga o'tinni qo'ydik. Cho'q qilishlarida ham cho'qni qanaqa yayishlarni polni ko'rsatib o'tamiz. Mana bizda juda ham chiroyli quyosh chiqyapti mana. Mana olovimiz yondi uje. Biz shashlar o'tkunimizcha, yarim o'tkizgunimizcha yarim soat, 1 soatda cho'g'imiz tayyor bo'ladi. Bizda sulukta degan ko'mir bor, Qirg'izistonda sulukta ko'mirdan foydalanyapmiz. Biz umuman o'chmaydi bu ko'mir, shashlikchilarga, somsachilarga rosa ham chiroyli bo'ladigan ko'mir. Shu videoga tezda 1000 ta like yig'sanglar, men sizlarga somsani ham polni 0 dan qilishni o'rgataman. Mana shashligimiz ham ungacha tayyor bo'lib qoldi. Buni shiqqa sayib chiqamiz. Endi buni xohlaganda sayib olasizlar, xohlasanglar kattaroq qilasizlar, o'zingizlarning odamingizda oz ko'piga qarab 3tadan o'tkizsanglar bo'ladi, 4tadan, 5tadan. Ko'ringlarga ham qaraysizlar, ko'ringlar katta bo'lsa, kattaroq o'tkizsanglar ko'proq ham sig'adi. Biz 4 kishiga yarasha qilib o'tkazamiz. 4 kishiga 4tadan 5tadan qilib sayamiz chiqqilarga. Buni ta'mi juda ham boshqacha bo'ladi. Biz o'zimiz jaydariq nima deb qo'yadi? Preparavalardan foydalanyapmiz, o'zimiz tayyorlagan. Mana juda ham chiroyli bo'lyapti. Mana azizlar, endi sizlar bilan buni pishiramiz. Hammasi tayyor, o'tkazib oldik. Juda ham chiroyli o'tkazildi. Mana endi sizlar bu aytib o'tgandek, cho'g'imiz ko'rsatamiz, qanaqa qilib yayishdi. Mana juda ham chiroyli cho'g' bo'ldi.
Mana shashlarimiz tayyor, qo'yamiz. Bir chekadan qo'ya olasizlar, shashlar bir-biriga yopishtirib qo'yasizlar. Iloji bo'lsa jinda yelib turasizlar, chunki bundan chiqqan soklari cho'g'da o'chirib qo'yishi mumkin. Bunga azlar esilardan chiqarmanglar, iloji bo'lsa mana qilib yog' surkinglar. Yog' surkasanglar shashliklar juda ham chiroyli qizaradi. Qizarishi ham kuyib ham ketmaydi. Keyin qizarishi ham chiroyli bo'ladi, ham tez pishiradi, ichlari ham yaxshi pishadi. Erikmasdan yog'ni surkinglar, xolasanglar hali sepadiganda oddiy o'zimizning semizchka yog'i sevib chiqsanglar ham bo'ladi. Anaqa erikmasdan surkab o'zingizlarga pishirsanglar juda ham mazza bo'lib, juda ham chiroyli qizaradi. Bu yog'da umuman ziyon yo'q, mana hammasiga surkadik, ko'rib turganingizlardek shashlik ham uje pashti pishib qoldi. Erikmasdan surka bir tayyorlab ko'ringlar. Ana shashlar bizda shunaqa chiroyli quyosh chiqyapti. Quyoshni ozmi yaqin qilib ko'rsataman sizlarga. Juda ham chiroyli quyosh chiqyapti. Kunlar issiq. Shashlikni tez-tez o'ntarib turasizlar, cho'qqa tegib qolmasin, tegib qolsa tegan joylari kuyib qoladi. Mana ko'rib turganingizlardek, u shashlik dasturxonga tortamiz, shashligimiz tayyor bo'ldi, pashti chiroyli qizardi, pishdi. Mana azizlar, xuddi shu holda pishadi, kuyib ham ketmaydi, juda ham chiroyli pishadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarga ehtiyot qilinglar, sizlar yo'qdi degan umiddaman. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar, videomizni oxirigacha ko'rsanglar, shu yerda bizning keyingi videolarimiz